Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'naviyatshunosligimizda fanidagi keyingi mavzumiz mustaqillik davri ma'naviyati va bo'sh ma'naviy qadriyatlarimiz mavzusiga bag'ishlangan. Demak, bugungi ko'rib o'tadigan asosiy mavzumiz aynan Chor Rossiyasi va mustamlakachilik davrida Turkiston xalqlari ma'naviyatiga bo'lgan munosabat va buning salbiy oqibatlari xususida to'xtalib o'tamiz. Umuman tarixidan ma'lumki, har bitta istilochi mamlakat umuman o'ziga bo'ysuntirilgan xalqlarni bo'ysuntirib olish maqsadida birinchi navbatda uning madaniyatiga shikast yetkazish, uning milliy tilini yo'qotish, milliy urf-odat qadriyatlariga salbiy ta'sir o'tkazib, o'zini qadriyat, an'ana, tilini singdirishga harakat qilib, bu orqali demak ular o'zining ta'sirini o'tkazishga harakat qiladi. Jumladan Chor Rossiyasi hukmronligi davrida Turkistonning 1916-1917 yillardagi general gubernatori Kropotkin Chorizm zamonida yerli millat aholisiga o'tkazilgan tazyiqqa o'z munosabatini bildirar ekan aytib o'tadiki, biz demak 50 yil davomida tuzemlarni taraqqiyotdan, maktabdan, rus madaniyatidan yiroqda tutdik. Maqsad esa bu demak Turkiston xalqlarini o'zini anglamagan va o'zini anglamagan xalq uyushmagan bo'lib, ularni boshqarish oson bo'lishi uchun qilgan harakati hisoblansa, shu bilan birga Tavyashev ham aytib o'tadiki, hozircha yerli millat bolalariga bilim berish yuzasidan qilingan ishlar bilan qanoatlanish kerak, xolos. Boshqa organ madaniyat, ma'rifat sohasidagi islohotlarni amalga oshirishga qarshi chiqqan. O'sha davrdagi Toshkent Turkiston o'qituvchilar seminariyasi o'qituvchisi Muropiyev fikrlarini agar tahlil etadigan bo'lsa, bu fikrlar shovinistik ruhda. Aytib o'tadiki, muturab yotgan musulmon mutasibligini tiriltirish bu demak xuddi ko'ksimizga ilon saqlashga teng deb demak aytib o'tgan. Xuddi shu fikrni Ilminskiy o'z shogirdi Ostromovga yozgan xatiga aytib o'tadiki, aynan mening tushunishimcha deb aytib o'tadi, qirg'iz va sartlarni umuman gimnaziyaga jalb etmaslik va kiritmaslik kerak. Sartlarni, buryatlarni va qalmoqlarni klassik ta'lim yo'liga olib o'tish vaqti yetib kelmagan degan fikrni aytib o'tgan. Shu bilan birga hurmatli talabalar, aynan 74 yil mobaynida O'zbekiston o'z taqdiri va ta'minoti bilamizki bu sobiq sovet qo'liga bog'langan edi. Chunki aynan Turkiston o'sha davrda demak faqatgina xomashyo, rangli metal va boshqa mahsulotlarni yetkazgan va aynan Turkistonni kundalik turmushga eng zarur bo'lgan narsalargina yetkazib berilar edi. Bu orqali demak Turkiston xalqi mustamlakachilik davrida batnamum demak aynan moddiy tomondan Rossiyaga bo'ysuntirilgan edi. Aynan bu vaqtdagi fikrlarni tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, jumladan Konfutsiy o'zini qarashlariga ko'ra aytib o'tadiki, demak Xoqonim agar biror davlatni bosib olgandan keyin u yerga muqarrar hukmronlik qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda uni madaniyati, tarixidan mahrum qiling. Aynan bu ma'naviy bo'hronlarga uchragan xalq o'z navbatida uyusha olmaydi. Uyusha olmagan xalqni esa bu o'z navbatida boshqarish oson hisoblanadi. Qarangki, bu demak bu aytilgan so'zlardan o'sha paytda Turkistonda qon va qilich bilan hukmronlikni o'rnatgan Skobelev gubernatori demak foydalandi va aynan millatni yo'q qilish uchun uni xuddi ta'kidlab o'tgandek millatni qirish emas, balki uni madaniyati, tili, san'atini yo'q qilish yetadi degan gaplarni demak aytib o'tgan. Aynan Turkiston xalqlarini necha ming yillar davomida shakllangan ilm ma'rifatini yo'qqa chiqarib, xalqimiz besavod deb aytishga harakat qilindi. Aynan besavod deb atalishiga ular bir necha faktorlarni keltirishadi. Birinchi faktor, ularning fikricha bularning hech qanday demak nodir asarlari yo'q edi. Afsuski, nodir asarlarimiz bor edi.
Bu demak, qo'l yozmalarimiz ikki usulda o'sha davrda Rossiya Chor Rossiyasi va aynan mustamlakachilik davrida tashib ketilgan. Endi birinchisi bu aynan mustamlakachilarni qora niyatdan voqif bo'lgan turkistonlik beklar, amirlar, qozilar aynan turkiston xalqlarini noyob asarlarini demak tort qilishdi. Jumladan Xanikov Buxoroda bo'lganida 1066 ta nodir asarni o'marib ketdi. Jumladan bularni sirasiga Ziji Ulug'bek, Husayn Boy Qaro devoni, Tuzuki Temur singari bebaho asarlar ham bor edi albatta. Va hozirgi kunda bu asarlar Peterburg kutubxonasida saqlanayotganligidan barchamizning xabarimiz bor. Menimcha, qo'lyozmalarimizning ikkinchi bir olib ketilishiga sabab bu farmonlar asosida olib ketilgan, jumladan aynan Qo'qon, Xiva, Buxoro xonliklarida nodir asarlar bu Kaufman yig'masi nomi ostida hozirgi kunda saqlanayotgan bo'lsa, demak, aynan bu amirlik va xonliklardan olib ketilgan bu asarlar jumlasiga tarix Qipchoq, tasavvuf, Temurnoma, Kimyoviy savdat, Masnaviy ma'naviy, Kulyoti jomi, Xamsa kabi nodir qo'lyozma asarlarni aytib o'tishimiz mumkin. Umuman olganda General von Kaufman Xiva saroyida hattoki 300 ta qo'lyozma, 18 ta asl nusxa Qur'on, elektr darslik musodara qilgan qo'lyozmalardan 129 tasi shuni tarixga va 50 jild fiqh ilmiga tegishli bo'lgan edi. Nafaqat bizani qo'lyozmalarimiz, balki farmon bilan 200 muhr, yuzlab tanga, nodir bezaklar, hatto Xiva xon taxti ham o'marib ketilganligi bu demak kechirib bo'lmaydigan holatlar edi. Aynan Turkiston mustamlakachilik davrida xalqni demak ma'rifatga yetaklaydigan maktab va madrasalar afsuski faoliyati cheklab qo'yildi. Aynan bu maqsadga erishish maqsadida birinchi navbatda madrasalarga tegishli bo'lgan faqf yerlari olib qolindi. Rus tuzey maktablari tuzilib, hattoki jahon hamjamiyatiga aynan Turkiston ahli besavod deb xato ma'lumotlar berildi. Jumladan Turkiston aholisini savodxonlik darajasi 1.5-2% deb bo'xton gaplar aytilgan edi. Aslida bu ko'rsatkich 1897 yilda aholini ro'yxatga olish jarayonida 19.7% tashkil etishi barchamizga ayon edi. Shu bilan birga aynan mustamlakachilik davrida dinimiz islom dinini aynan muqaddasligiga putur yetkazishga harakat qilishdi. Aynan rus madaniyatini singdirish jarayonida ular xristian cherkovi mavqeini ko'tarishga harakat qilishdi. Jumladan Ostroumov tomonidan Injil kitobi o'zbekchaga tarjima qilinib, aynan har namozdan keyin, demak, Oq podsho nomiga atab duo o'qilish an'anaga aylandi. Afsuski, bu ham kechirib bo'lmas holatlardan edi. Aynan Turkistonda yana shunday islohotlar, demak, milliy ma'naviyatimiz, ma'rifatimizni bo'g'ishga qaratilgan, demak, amalga oshirilgan bunday ishlardan biri bu demak, buni bizlar ko'rishimiz mumkin. Aynan tarixiy xotirani demak yo'qotish, uni soxtalashtirish borasida qilingan harakatlar edi. Jumladan aynan dinni demak dinni afyum deb e'lon qilinganligidan va xristian dinni aynan Turkiston xalqlariga qaror toptirish uchun amalga oshirilgan ishlar albatta ijobiy natijalarga olib kelmagan edi va u Turkiston xalqlari uchun quyidagi salbiy oqibatlarni yuzaga keltirdi. Jumladan, birinchidan, o'lkada xristianlik ruhlarini qaror toptirishini vujudga keltirdi. Turkiston xalqlari aynan namoz o'qigandan keyin oq podshoni duo qilish orqali demak rus xalqini e'zozlash ruhi manipulyatsiya qilindi. Uchinchidan, bu o'lkada ma'naviy qashshoqlik boshlandi. Ya'ni islomga qarshi aynan ruslar tomonidan demak majburan singdirilgan madaniyat ostida axloqsizlik, nopoklik odatlari
vujudga kela boshlandi. Yangi demak shartlarga ko'ra ruslar yashaydigan joylarda demak dam oladigan ichkilik xonalar vujudga keldi. Hattoki unga demak e'tiqodi zaif bo'lgan, xususki musulmon ahli ham qo'shilib qolganligi bu demak salbiy jihatlardan biri desak bo'ladi. Keyingi 5-chi salbiy oqibatlardan biri afsuski chidab bo'lmaydigan voqelik bu shaharni chekka-chekka hududlarida turli xil ishratxonalar ochildi va bu xalq tomonidan chidab bo'lmaydigan bir holat ediki buni negizida jumladan turli xil xalq qo'zg'onlari bu narsalarga chidolmay amalga oshirdi jumladan bu Kulatxon, Dukchi Eshon qo'zg'oloni, Qurbonjon Dodxoh qo'zg'oloni, Jizzax qo'zg'oloni shular jumlasiga kiradi. Demak hurmat talabalar aynan mustaqillikka erishganimizdan keyin bu ajdodlar xotirasi ularning nomi tiklangani bu o'z-o'zidan bo'lmadi albatta. Demak buni tagida xalqimiz ajdodlarimizni juda katta demak mashaqqatlari yotardi. Aynan buni bizlar nimalarga ko'rishimiz mumkin edi. Demak avvalambor Turkiston xalqlarini bu yerda yozuv masalasi 2 marta almashganligi yoki bo'lmasa 1937-yilda davlat tili sifatida rus tili asosiy tilga chiqib o'zbek tilini yo'qotilishga bo'lgan xatti-harakat yoki bo'lmasa tarixiy shaxslarimizni demak feodal odamlari qonxo'r demak oddiy xalq manfaatlarini o'ylamaydigan kishilar sifatida ular qoralandi va yuqorida ta'kidlaganimizdek tarixiy kitoblarimiz, nodir asarlarimiz Rossiya tomonidan farmon va umuman to'rtiqlar evaziga olib ketildiki bu umuman Turkiston xalqlari ma'naviyatiga ta'sir, salbiy ta'sir etganligini tarixning o'zi guvohi bo'lishimiz mumkin. Hurmat talabalar, bugungi mavzumiz qisqacha shundan iborat edi. Batafsil ma'lumotni yana ma'ruza darslarga davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun barchangizga rahmat. Keyingi ma'ruzaga uchrashguncha sog' salomat.